Kadirli, obunachilar, hozir mana eski pechkani olamiz, yangisini o'rnatib beramiz, nasib bo'lsa. Eski pechka o'rniga yangisini qo'ymoqchi bo'lgan akalar uchun. Bu eski pechka ancha tutagan. Bunda mehmonxona uchun eskilar eski bo'lib qolgan. Hozir yangisini o'rnatib yoqib beramiz. Ha, uzas kulturistlar, vulqon pechkani qo'ydik. Vulqon pechkani vidi ham boshqacha, isitishi ham boshqacha. Gazda ham boshqacha deydik-ku. Mana bu chigirlari o'sha choynik, qozon yoki tava uchun himoya vositasi qo'shimcha kanalimiz IDS 39 korxonamiz orqali chiqadi mana shu pechkalar hamda rasmiy kanalimiz bor. Podpiska tashlab qo'ysangizlar ko'rib olasizlar. Buni bitta yoqib ko'rsatamiz. Hozir mana vulqon pechkani, ekonom pechkani yoqish jarayoni. Bunga uzun udin sig'adim deganlar uchun uzun udin ketaveradi. 45-50 santimetrlik udinlar ketadi. Pastidan qog'oz qo'yiladi. Qog'oz. Pastdan qog'oz qo'ygandan keyin nugurtini yoqaveramiz. Nastanklar yopib turish kerak. Yopib qo'yildi. Hozir bir qo'l bilan o'zini yoqib ko'rsataman. Hozir pechkani o'rnatdik mana. Joyiga o'rnatib. Yoqib ko'rsatamiz. Eskisini olib tashladik. Uni yoqib qo'yamiz. Hozir yopdik. Zaslankani ochib qo'ysa havo kiradi. Havo kiradi. Torta tez yonish kerak nima qila. Birdan gurillab o'zi ovoz chiqibdi gurillab. Naqiroq bo'lay. Ovoz eshitilayotgan bo'lsa yonish ketdi. Mana ochib qo'ysam bo'ladi. O'z tagidan yoqqanimiz yuqorida suvdan chiqdi. Mana tagidan yoqdik. O'zi o'tin qala yoqdik. Bunga ko'mir, tezak o'sha hammasini yoqsa bo'ladi. Agar zaslankani yopib qo'ysak, zaslankani sikillashadi yonishi. Hamda uzoq muddat yonadi. Tez yonib ketmaydi. Ovozi sikillashdi. Sababi zaslanka havo beruvchi vazifani bajaradi. Endi sekin sekin yonaveradi. Uzatdik. Mana o'tin pechkani, eko pechkani o'rnatilgan holati.